Alaykum assalom, qadrdonlar. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin, umr boqiy kelmay, ishlaringga rivoj, kasblaringga barakatlar tilayman. Alloh rozi bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Qadrdonlarim, qalbi toza insonlar, assalomu alaykum. Yo'llaring ravon bo'lsin, tanajonlaring sog' bo'lsin, ishlaringga rivoj bersin, kasblaringga barakatlar tilayman. Umr boqilik tilayman, ishlaringga rivoj tilayman, kasblaringga barakatlar tilayman. Allohning o'zi qo'llasin, tanajonlaring sog' bo'lsin, tilab qolaman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrdonlar, assalomu alaykum. Duo qilib qo'ying, alaykum assalom. Baron ilohim yonida Akbarjon, Akbar shoh, Alloh rozi bo'lsin, yo'lingiz ravon bo'lsin. Allohu akbar. Allohu akbar, Allohu akbar. Baron, alaykum assalom, aytib qo'ydim mana. Allohdan so'radim. Alloh. Marinaxon, alaykum assalom. Bormisiz, tanijon sog'mi? Marinaxon, omon bo'ling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ishingizga rivoj bersin, kasbingizga baraka bersin, qo'llaringiz qamchi bo'lsin, oyoqlaringiz oltin bo'lsin. Yurgan yo'llaring yorug' bo'lsin, xizmatlaring joyida bo'lsin, Allohning o'zi qo'llasin. Tanajonlar sog' bo'lsin, Allohdan so'raymiz. Imom.